Hurmatli aziz do'stlar, mana hozir ko'rib turgan mashinangiz bu raspashivalkani avtomat hisoblanadi, ya'ni avtomat bo'lib oddiy avtomat emas. Buni qo'shimcha qulayliklari bor, ya'ni manetka o'zingiz o'sha chiqarayotgan mahsulotingizni yenglarini yo pochalarini qo'yib turib, tikkaningizdan keyin lapkani o'zini ko'tarish funksiyasi bor. Ip tiqirqiydi, xon. Siska qilmaydi-yu, ip tiqirqiydi. Ishlashlari yaxshi, o'sha 2020-yilda chiqqan model. Ishlab chiqarishda asosiy havoli emas, havo bilan ishlamaydi. Elektronning hamma tomoni, buni yonida turgani mana xuddi shuni hamma funksiyasi bir xil, faqat bunda mana bu narsa bor, qo'shimcha mana. Ipni qirqiydi xon funksiyasi, ya'ni tikib bo'lgandan keyin ipni qirqib qo'yadi xon chiskasi bor buni. Ishlashlari zo'r. Asosiy qulayligi e'tibor berayotgan bo'lsangiz, buni sirasa kichkina. Detski mahsulotlarni chiqarayotganingizda o'sha detskiyni yenglarini tikishda qiynalmaydi chevarlar. Boshqa beka yoki raspa mashinkalarni ishlatayotganlarda shu mumkin. Bunda hech qanaqa qiyinchilik bo'lmaydi. O'sha yengni o'zini shundan kirgizib turib, aylantirib tikib qo'yaveradi. Shu tomonlama qulayliklari bor. Yaxshi mashina, tavsiya qilaman, sotib oling, ishlating. Ancha qulayliklari bor. Bizdan uzoqlashmang. Yana yangi videolarimizni kutib qoling.